Mamlakatimizda o'sib kelayotgan yosh avlodni el-yurtga munosib tarbiyalash, ularning bilimlarini oshirish har qachongidan ham ahamiyatlidir. Bunda esa albatta maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachilari va metodistlarning o'rni alohida. Chunki bola bog'chada olgan bilim va tarbiyasi kelajakda uning qanday shaxs bo'lib voyaga yetishini ta'minlaydi. Shuning uchun ham bugungi kunda bog'cha tarbiyachilarining malakasini oshirish, ularga zaruriy tavsiyalar berish orqali bolalarning faolligini ta'minlash maqsadida turli xil o'quv seminarlari tashkil qilinmoqda. Kuni kecha Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 24-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lim metodisti Gulora Zayitova tomonidan barcha maktabgacha ta'lim tashkiloti metodistlari uchun o'quv seminari tashkil qilindi. Seminarda asosiy mavzu davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida pedagoglarning ish hujjatlarini yuritish bo'yicha yo'riqnomada ko'rsatilgan dasturlar va ishlanmalar o'rin oldi. Tashkiliy pedagog ishlar. Bunda pedagoglarning tashkil ishlarida shug'ullanadi. Ochiq faoliyatlar olib borish yoki bo'lmasa bayram tadbirlarida qatnashishlari hafta kunlari sanalar bilan belgilanadi. Hamkorlikda maktab, mahalla, boshqa tashkilotlar bilan hamkorlik olib boramiz. Darhaqiqat, ta'lim muassasalarida har bir ish hujjati talablarga javob beradigan holatda o'z vaqtida yuritilishi lozim. Ayniqsa bugungi kunda barcha hududlardagi bolalarni ta'lim tashkilotlariga qamrab olish va nazorat qilish, shuningdek guruhlarda belgilangan son bo'yicha bolalarni qabul qilish hamda kun tartibiga kiritilgan mashg'ulotlarni o'z vaqtida o'tkazilishi, bolalarning to'g'ri ovqatlanishi hamda boshqa turdagi faoliyatlar yuzasidan tarbiyachilar ustidan nazoratni amalga oshirish va bu borada guruhlarning tarbiyachilariga doim tushuncha berib borish orqali o'zlarining ish hujjatlarini to'g'ri va haqqoniy yuritish metodistlarning eng birinchi vazifalaridan hisoblanadi. Shuningdek, ta'lim sifatini yaxshilash bo'yicha tatbiq etilgan milliy dasturlar ustida ish olib borish ham shular jumlasidandir. O'quv seminar davomida tuman maktabgacha ta'lim bo'limining malakali metodistlari ham bu borada o'zlarining taklif va mulohazalarini aytib o'tdilar. Darvoqa, o'quv seminariga taklif qilingan tumandagi barcha maktabgacha ta'lim tashkiloti metodistlari seminar davomida o'quv jarayonlarini tashkil qilish bo'yicha joriy qilingan milliy dasturlar, buyruqlar hamda amaliy ishlar bo'yicha ham guruhlarga bo'lingan holda o'zgacha uslubdagi o'quv predmetlari ishlab chiqishdi va namoyish qilishdi. 2018-yilda qabul qilindi. Davlat talablari 4 bobdan 2 ilovadan iborat bo'lib, 1-chi bobi umumiy qoidalar, 2-chi bobi davlat talablarining maqsad va vazifalari, 3-chi bobi davlat talablarining tartibi va 4-chi bob yakunining qoidalari hisoblanadi. Bu kabi seminarlarni tashkil qilishdan ko'zlangan asosiy maqsad metodistlarning tajribalarini oshirish hamda o'zlari faoliyat olib borayotgan ta'lim tashkilotlarida o'quv tarbiya jarayoni bilan birga ish hujjatlarining to'liq yuritilishini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Metodistning hujjatlari bo'yicha seminar bo'lib o'tdi. Bu seminarda tumanimizdagi barcha metodistlar qatnashdi. Bu seminardan asosiy maqsad Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan pedagog kadrlarni barcha tashkilotda pedagoglarga qaratilgan va ularga imkoniyatlar berildi. Bunda metodistlar bir-biri bilan tajriba almashdilar. Bir so'z bilan aytganda esa Gulora Zayitovaning ilk marotaba o'tkazgan o'quv seminari yig'ilganlarda ish hujjatlarini to'g'ri yuritish bo'yicha o'z ustida yanada ishlash haqidagi tushunchalarni kengaytirishga xizmat qildi.